Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mirzo Ulug'bek ala qushchini pastki oshxonagacha kuzatib qo'yib, ovchilik o'ljalari bilan bezatilgan xonaga qaytib kirdi. Bu muazzam saroydagi son sanoqsiz xonalar orasida Mirzo Ulug'bek shu keng osuda xonani ko'proq xushlar edi. Salomxonada o'tirib charchaganida, saltanat ishlari ko'ngliga tekkanida, aksariyat shu xonada o'tirib xordiq chiqarar, mutola va mushohada lazzatini surar edi. Xonaning to'ridagi xontaxtada kumush barkashlarga solingan kabob va patirlar, nozik munaqqash piyolalarga qo'yilgan boda qanday bo'lsa, shunday turardi. Mirzo Ulug'bek kursiga o'tirib, bir xuplam sharob istagida piyolani qo'liga oldi. Lekin shu payt marmar zinalarda gurs-gurs oyoq tovushlarini eshitib, piyolani joyiga qo'ydi. Xonaga tund yuzlik saroybon kirib, bosh egdi. Bobo Husayn Bahodir, qani, ayt kirsin. Mirzo Ulug'bek so'zini tugatmagan ham ediki, ostonada kecha kechga chopar qilib yuborilgan suyukli navkari Bobo Husayn Bahodir ko'rindi. Novcha, xushqomat, xushsurat Husayn Bahodir qo'l qovushtirganicha poygakka tizza bukdi. Boshidagi uchlik dubulg'asi ostidan oqqan shiq-shiq ter tomchilari yuzini yuvib, qop-qora soqol mo'ylovlariga tomchilar, mis savut tagiga yashiringan keng ko'kraklari temirchining bosqoniday ko'tarilib tushib turardi. Mirzo Ulug'bek rangi o'chib o'rnidan turdi. Nechu gungday qotib qolding, so'zla. Alo hazratlari, af etsinlar. Siz Shahriyori falak iqtidorni xushnud qiladirg'on xabar keltirmadim. So'zla, baqirib yubordi Mirzo Ulug'bek. Kech qo'ldan ketgani aniqdir, vali ne'mat qala dorug'asi Amir Kamoliddin kech kalitini shahzodaga qarshiliksiz qo'sh qo'llab topshiribdir. Amir Arslon qaydadir? Amir Arslon o'z lashkari bilan dovonda turibdir. Mirzo Ulug'bek qo'llarini orqasiga qilganicha xonani bir aylanib chiqdi. Uning ko'zlari qisilib, burun kataklari pirpiray boshlagan, jahpaylari turtib chiqqan qoramtir yuzida butun vajohatida shafqatsiz bir ifoda paydo bo'lgan edi. Sukut cho'zilib ketgach, saroybon Husayn Bahodirni sekin turtdi. Husayn Bahodir tomoq qirib, "Siz hazratimning farmonlariga tayyormen?" dedi. Mirzo Ulug'bek boshini ko'tarib, uyqusizlikdan qizargan ko'zlari bilan navkarga qaradi. Lekin navkarini ko'rmadi. Xayoli boshqa yoqlarda kezib yurardi. Ne deding? Ha, subhidam lashkar tortib yo'lga chiqamiz. Ot anjomlar shay bo'lsin. Farmoni Humoyun amri vojibdir on hazratim, va lekin bir arzim bor. So'zla. Arzim shuki, cherik yig'sak. Cherik? Fuqaro sizga sodiqdir, vali ne'mat, ijozat etsangiz 5-10 ming cherik yig'ar edik. Mirzo Ulug'bek soqolini tutamlab uzoq o'tirdi. Keyin ohista bosh chayqab, "Yo'q," dedi. "Lashkar bas kelmagan joyda cherik ne qiladi? Bor, damingni ol." Saroybon bilan Bobo Husayn Bahodir orqalari bilan yurib chiqib ketishdi. Mirzo Ulug'bek sharob to'la piyolani qo'liga olib, bir ko'tarishda sipqarib tashladi. Hayhot, uning so'nggi umidi ham chil-chil sindi. U shahzoda Abdullatovning katta qo'shin bilan Jayxundan o'tib, kechga yaqinlashayotganini bilsa-da, bu mustahkam qala unga jang jadalsiz taslim bo'lishini kutmagan edi. U Amir Kamoliddinga ishonar, uning qala kalitini shahzodaga qarshiliksiz topshirishini sira kutmagan edi. Chunki uni o'zining eng sodiq amirlaridan biri deb o'ylardi. Bas, Amir Kamoliddinki sotqinlik qilgan ekan, endilikda kimga inonmoq, kimga suyanmoq darkor? Esiga beixtiyor bobosining bir gapi tushdi. Amir Temur Hirotda, Bog'i Jahonda Shohruh Mirzo bilan suhbatlashib o'tirib, o'g'lining qaysi bir amirning sodiqligi to'g'risida aytgan gapiga zaharxanda bilan kulgan edi. Bu amirlarga inonma o'g'lim, ularni sodiq bo'lsin desang,
qilichingni ilginda mahkam ushla. Dar haqiqat, mana salkam 40 yil Movarounnahrga saltanatli shoh bo'ldi. Muruvvatli, fuqaroparvar podshoh bo'lishga urindi. Butun iqtidori va salohiyatini shu davlat, shu el osoyishtaligiga sarf qildi. Ammo bugun boshi nadomatda qolganda dardini aytadigan na bir habibi, na bir tabibi bor. Taqdirning qanday o'yini ekan kim, uning boshi malomatdan chiqmay qoldi. Yo, al-qasosil minal haq. Bobosi Amir Temurning qonli qilmishlari uchun taqdir undan o'ch olmoqdami? Yo shafqatsiz Xoroson yurishida uning ixtiyoriga qarshi to'kilgan qon uchun Haq taolo uni o'z mehri shafoatidan mosuvo qildimi? Buni o'ylashi bilan otasi Shohruh Mirzo vafotidan keyin Hirotga borganida ro'y bergan bir voqea esiga tushib, vujud-vujudigacha jimirlab ketdi. Juma kuni edi. Mirzo Ulug'bek Hirotga kirishi munosabati bilan barcha din peshvolari, arkoni harb va arkoni davlatlar masjidi jomiga yig'ilgan edi. Mirzo Ulug'bek Hirotning ayon va boyonlari qirshovida madrasai Shohruhiyadan chiqib, qiblagohi qurdirgan qalandarlar xonaqosidan o'tayotganida soch-soqoli o'sib ketgan majnun sifat bir darvesh paydo bo'ldi-yu, xuddi zikr tushayotganday g'alati harakatlar qilib, bejo ko'zlarini o'ynatib, uning yo'lini to'sdi. Oldinda borayotgan suvorilar darveshning ustiga ot soldirib, uni yo'ldan haydashga urinishdi. Lekin Mirzo Ulug'bek imo bilan ularni chetlatib, darveshning arzini eshitishga moyillik bildirdi. Shunda telba darvesh juldur jandasiga osilgan qo'ng'iroqchalarni jaranglatib, g'alati qishanglaganicha Mirzo Ulug'bekning oldiga keldi. U og'zi ko'pirib, zikr orasida alla nimalarni gapirar edi. Darvesh g'uldirab gapirgani uchunmi, Mirzo Ulug'bek uning so'zlariga arang tushundi. Telba devona, uning sarkardalari Hirot tevaragidagi qishloqlarnigina emas, hatto yo'qsillar va gadolar xonaqolarini ham talon-taroj qilganidan so'zlar, bu ish uchun Allohning qahriga duchor bo'lishini bashorat qilardi. Mirzo Ulug'bek o'zini eshitib-eshitmaganlikka olib, jadallab o'tib ketdi. Lekin o'shandan beri Telba darveshning mudhish bashorati esidan chiqmaydi. Mana hozir ham o'sha manzara yodiga tushib, etlari jimirlab ketdi. Ha, bu mashum Xoroson yurishi uning boshiga ko'p savdolar soldi. Boshda uni bu yurishga da'vat etgan amirlar esa zafariyatsiz urushdan keyin undan yuz o'girib, zimdan choh qazish payiga tushdilar. Lekin ne chora? Otasi Shohruh Mirzo vafotidan so'ng pokiza ruhi Ravzai Rizvonda masrur bo'lg'ay, volidai mehriboni Gavharshod begimning kirdikorlari tufayli Hirot saroyida nizo nifoq avj olib, beqiyos saltanat xavf ostida qoldi. Mirzo Ulug'bek ko'zini yumib, boshini sekin chayqadi. U volidai mehriboniga nisbatan ko'nglida iliq bir tuyg'u uyg'otishga harakat qildi. Lekin ko'z oldiga uzun bo'yli, ko'k ipakdan keng ko'ylak kiyib, boshiga ko'k ro'mol o'ragan, qo'lidan tasbehi tushmaydigan kalondimoq bir xotin keldi. U qosh ko'zlari qop-qora, qiyg'ir burun, xushsurat xotin bo'lsa ham farishtasi yo'q, chehrasi sovuq ayol edi. Bobosi Amir Temur Ko'ragoni shahodat sharobini ichgandan beri Gavharshod begim bu kiyimni ko'k ipak ko'ylagi bilan ko'k ro'molini tashlamas, go'yo sohibqiron uchun to o'lguncha motam tutgan. Shu bilan bu dunyo ishlaridan qo'l yuvib, u dunyo g'amiga o'tgan edi. Hayhot, Amir Temur Alloh rahmatiga yo'l tutib, Xoroson taxtiga Shohruh Mirzo o'tiribdi hamki, Gavharshod begim toju taxtni o'z qo'liga oldi. Saroyni johil gumrohlar ila Haqoni Saidni ko'rolmaydigan badxohlarga to'ldirib yubordi. Hirot fisq-fujur uyasiga aylandi. Shohruh Mirzoni chalg'itib, Saidlarni qatl qildirgan, shahzodalar orasiga nizo tushirgan suyukli nabirasi Alauddavla bilan Abdulatifni bir-biriga qayrab solib, qatlu qirg'in chiqargan ham evoh, shu volidai mehriboni Gavharshod begim bo'ldi. Bu fitnayu xunxorliklardan ish chiqmagach, o'z o'g'li Mirzo Ulug'bekka shohi sharir degan nom taqib, shahzoda Abdulatifni qayrab soldi.
Shahzoda esa Naqshbandiylar jamoasining rahnamosi janob Nizomiddin Xomush yangliq din peshvolarining domiga ilinib qoldi. Xurofot botqog'iga botib qolgan bu johil ulamolar ilgari Mirzo Ulug'bek taxtida muqim o'tirgan mahalda ular tishlarini tishlariga qo'yib bo'lsa ham chidab yurishgan edi. Lekin Mirzo Ulug'bek Xoroson yurishidan mag'lub qaytdi hamki, darhol bosh ko'tarib chiqishdi. Mirzo Ulug'bek inongan lashkarboshlar esa yuksak rutba, shon shafkat va zeb zinatga o'ch bu amiru umaro esa faqat taxt sohibi kuchda turgan mahalda yo'q, qo'l qovushtirib turadi. Saltanat sal tebransa, darhol yuz o'giradi. Kimningki qilichi o'tkir, ular shunga xizmat qiladi. Xoroson yurishidan ko'p boylik, yuksak rutba va shon-shavkat kutgan sarkardalarning hamma umidlari puchga chiqdi. Ne chora? Bu og'ir yurish zafar keltirmadi. Keyinchalik Mirzo Ulug'bek o'z o'g'li Abdullatovga qarshi qo'shin tortib, Jayxon bo'ylariga otlanganda esa Samarqandda qolgan shahzoda Abdulaziz ko'p nomaqbul ishlar qilib, bir qancha nufuzli amirlarni unga qarshi qo'ydi. Urushdan charchagan fuqaro ham undan sovidi. Oqibat mana 40 yillik mehnati xavf ostida turibdi. Mirzo Ulug'bek bu o'ylardan boshi g'avlab peshonasini ishqaladi. Yana bir piyola sharob ichdi, lekin uni o'z qariga tortgan tug'yonli o'ylar girdobidan chiqa olmadi. U shogirdi ali qushchining ming chandon haq ekanligini dil-dilidan his etar, ayni zamonda uning boyagi gaplari qayta-qayta esiga tushib, yuragini o'rtar edi. Axir, nahot uning shuncha xizmatlari, ilmi ma'rifat yo'lida chekkan zahmatlari, sarf etgan boyliklari, fuqaro uchun qurdirgan hammomu, qazdirgan ariqlari, nahot buning hammasi inobatga o'tmasa, nahot bo'lg'usi nasllar uni boshqa shoh va boshqa fotihlardan farq etmasa, Ala qushchi o'ylaydiki, Mirzo Ulug'bek saltanat talashmasdan toju taxtni shahzodalarga berib, ilmu idrok yo'liga o'tsa bas. Shahzodalar uni o'z holiga qo'yadilar. Suyukli ishing bilan shug'ullan deb rasadxona va madrasalarning darvozalarini ochib beradilar. Hayhot. Agarchi foniy olam yumushlari ala qushchi o'ylaganday oson bo'lganida, Mirzo Ulug'bek bu bevafo hokimiyatni allaqachonlar tark etib, o'zini suyukli ishiga bag'ishlamas erdimi? Boshidagi toj, tagidagi taxt ilmu funun uchun darkor ekanini tushunmaganida, bu sovuq koshonani, gunohi azimga botib qolgan bu haram, shon-shuhrat va mansab ishqida hech bir razolatdan toymagan bu amirlar, sarkoru saroybonlar, xurofot va taassub botqog'iga botgan din peshvolaridan yuz o'girib, suyukli talabalari orasiga, ma'rifat dargohiga ketmas erdimi? Lekin nechora? Bu manxus toju taxt, bu saltanat, insonlar ustidan hokimlik qilmoq istagi shunday shirin ekanki, uning niyati pokligiga kim inonadi? Kim uning samimiyligiga, o'z ixtiyori bilan saltanatdan qo'l yuvganiga inonib, tinch qo'yadi? Agar unga inonsalar, inonib ilmu idrok bilan bamayli xotir shug'ullanishga qo'yib bersalar, u hozir ham vafosiz hokimiyat bu toju taxtdan bajonidil voz kechar edi. Toju taxtdan voz kecharku, ammo shu damlarda qo'shni go'shada ko'zi to'rt bo'lib kutayotgan yulduzi, qariganida topgan bebaho gavhari, bibi yulduzning qismati ne bo'ladi? Mirzo Ulug'bek buni o'ylashi bilan vujud-vujudigacha zirqirab ketdi-yu, tanchadagi shamdondan maxsus yasalgan ulkan shamni olib, xufiya go'sha tomon yurdi. Bibi yulduz desa, degudek bu beg'ubor qizaloqni Mirzo Ulug'bek bundan 2 yil muqaddam hali bu xatar, bu tashvishlardan xoli, osoyishta kunlarda shogirdi Mavlona Muhiddin xonadonida zaifalar uchun ochilgan madrasada uchratgan edi. Ko'zlari cho'lponday charaqlab turadigan, yuzlari sutga chayilgandek tiniq, go'dakday yoqimtoy bu ma'suma faqat husnda emas, ilm va nazm bobida ham benazir edi. Ishq savdosi yoshga qaramas ekan.
Davlat panoh bir necha marta hurkkan oxuvlar davrasida o'tadigan o'sha mushoiralarga bordi-yu, bibi yulduzni ko'rmasa tura olmaydigan bo'lib qoldi. Ne baxtki, musichaday beozor bu ma'suma ham uning soqolidagi oq tolalarni go'yo ko'rmadi, ko'ksidan itarmadi. Derazalariga og'ir kimxob darpardalar tutilgan, devorlariga qirmizi ironiy gilamlar osilgan, sarishta go'sha bo'mbo'sh. Bibi Yulduz chamasi xilmatxonaning qoq o'rtasidagi shohi parda orqasiga yashirinib olgan edi. Mirza Ulug'bek kulimsirab, "Qayda sen, Yulduzim?" deb so'radi. "Nechun yashirinasan? Yo xafamisan?" Bibi Yulduz erkalanib yuzini ters burdi. Uning ko'zlari, o'sha Davlatpanoh birinchi ko'rganida uni lol qoldirgan ohi ko'zlari jiqqa yosh edi. "Nechun xafa bo'lmay, ustod?" dedi u qult yutinib. 3 oy hijron o'tida qovrildim. Kuni kecha xatarli safardan qaytib, bu kun yana qo'rqinchli safarga otlanyapsiz. Mirzo Ulug'bek yuragi cheksiz mehrga to'lib, qizning qo'sh-qo'sh tilla uzuklar bilan bezatilgan oppoq nozik barmoqlarini labiga bosdi. Sen o'tda qovriladigan bo'lsang, men bu o'tda kuyib kul bo'ldim. Ne chora bibijon? Bibi Yulduz ko'z yoshlarini artib, boshingiz toshdan bo'lg'ay ustod deb xitob qildi. Shahzoda g'olib kelib sizni toju taxtdan mosuvo qilsa, holimiz ne kechur? Dugonam, Xurshida bononing boshiga tushgan qora kunlar mening ham boshimga tushmasa deyman ustod. Mirzo Ulug'bek yuragi yana tuz sepkandek achishib, qizning ikki yuzidan o'pdi. Yaratgan egam o'zi asragay dedi-yu, o'pkasi to'lib davom etdi. Hayotim poyonida izlay-izlay arang topgan yorug' yulduzim. G'urbatli kunlarimni, qorong'i tunlarimni yoritgan shamchirog'im. Nadomatlar bo'lg'aykim, seni baxtli qila olmadim. Kechir meni, yorug' yulduzim. Bibi Yulduz nozik, holsiz qo'llari bilan Davlatpanohning bo'ynidan quchib, "Yo'q, yo'q, unday demang ustod, unday demang" deb yolvordi. "Siz bilan o'tgan bir daqiqa visol onlarimni 100 yil umrga almashmayman. Oy borib omon qayting. Zafar yor bo'lg'ay sizga ustod." Mirzo Ulug'bek yana boyagiday ko'ngli cheksiz bir mehrga to'lib, "Bu gaping rost bo'lsa, shamlarni o'chir" dedi, ma'yus kulimsirab. "Bir daqiqa bo'lsa-da, og'ushingda dam olay azizam." U shunday dedi-yu, o'zi shamlarni bitta-bitta o'chirdi. Ala qushchi otaning jilovini darvozada kutib olgan qorovulga tutqazib, hovliga kirdi. Tashqarida ot tuyoqlarining dupuri eshitildi. Uni kuzatib kelgan sipohlar orqaga qaytgan edi. Ala qushchi rasadxonaga qarab yurgan edi, qorovul chol, "Enangiz kelmish, Mavlono" dedi. "Qayda?" "Kitobdorning hujrasida." Kitobdor Miram Chalabiy bo'lib kecha-yu kunduz kutubxonadan chiqmagani uchun shu nomni olgandi. Enam bu qora tunda ne qilib yuribdi? Ala qushchining xayoli hamon ko'ksaroyda, ustodda edi. U kutubxonaga oshiqar, u yerda yolg'iz o'tirib ustodning gaplarini yana bir o'ylab ko'rgisi kelar, tanho qolishni xohlardi. Ala qushchi istar-istamas rasadxonaning orqasidagi talabi ilmlar yashaydigan bir qavatli binoga burildi. Miram Chalabiy binoning eng chekkasidagi torgina hujrada istiqomat qilardi. Hujrada bittagina sham miltirab turar, Miram Chalabiyning o'zi yo'q. Enasi Tillabibi g'arashira hujraning to'rida tizzalarini quchoqlaganicha pinakka ketgan edi. Ala qushchi eshikni ohista yopib, orqaga qaytmoqchi bo'ldi, lekin Tillabibi uyg'onib ketib, apil-tapil o'rnidan turdi-da, qushday pildirab kelib, o'g'lini bo'ynidan quchoqlab oldi. "Qaylarda yuribsan, butalog'im?" Sahroyi mang'at urug'idan bo'lgan Tillabibining eng suyukli so'zi "bo'ta, butalog'im" edi. Ala qushchi kulimsirab, enasining yelkasini siladi. "O'zingiz qaydan keldingiz, enajon? Tun yarmidan oshgandir. Enangni qo'y, butam. O'zing so'yla, ne bo'ldi? Ne qo'ydi? Neni so'raysiz, enajon?" "Hamma yoqda shum xabar. Sulton Ulug'bek taxtdan qulab tur. Barcha mahramlari, barcha shogirdlari qatl qirg'in bo'larmish." Kampir mijjalarida titrab turgan yosh tomchilarini sidirib tashlab, dardli ko'zlarini o'g'liga tikdi.
Sochlari oppoq oqargan, yuzlarini qat-qat ajin bosgan bu mushtekkina kampirning nigohi cheksiz mehrga, unsiz bir istirobga to'la edi. Alaqushchi ko'ngli bir xil bo'lib, enasini ohista quchdi. Uni tinchitish umidida beparvo kulgan bo'ldi. Bu yolg'onni qaysi nobakor topmish, enajon? Nechun kulasan? Butun daha so'zlaydi bu talog'im. Rahmatli otang aytguvchi edi. Sultonlardan olis yurmoq darkor ekan. 40 yil jahongirga mahram bo'lib, uning qarorgohiga mulozimlik qilib, ne ortirdim? Boshimga balo ortirdim, xolos deguvchi edi. Qo'rqmang, enajon. Qo'rqmay ne qilay? Sulton Ulug'bekka shogird bo'laman deb. Ne topding, butam? Topganing kitobmi? Kitob deb befarzand so'qqa bosh o'tasanmi bu dunyodan? Nasib qilsa bo'lib qolar ena. Qachon? Enang o'lgandami? Odatda tillabibining bu gapi ala qushchining g'ashini keltirar, hatto ba'zan kampirni siltab ham tashlar edi, lekin bu safar negadir yuragini zirqiratib yubordi. Ala qushchi enasini arang tinchitib, unga to'shak yozib berdi-da, xonadan chiqdi. Tong yaqin. Obirahmat tomondan xo'rozlar qichqirig'i, itlarning hurishi eshitilar, lekin osmon hali yulduzlarga to'la edi. Ala qushchi o'ychan odimlaganicha rasadxonaga kirdi. Eshik ustidagi tokchadan sham olib yoqdi-da, tik zinalardan yurib, uchinchi oshxonaga chiqdi. Bu ajab, u kutubxonaning eshigini ochishi bilan yuragini chulg'ab olgan g'ussa qaygadir to'zg'ib ketdi-yu, xayolini qandaydir yuksak bir tuyg'u asir etdi. Go'yo u kutubxonaga emas, bu chirkin olamdan tamom boshqa, hayotning ikir-chikir tashvishlaridan yiroq, musaffo bir dunyoga parvoz qilgan edi. Jomiyul Ulum atalmish bu xazina 3-chi oshxonaning 2 katta xonasini egallagan edi. Nozik o'ymakorlik bilan yasalgan va yerdan shiftga tegadigan javonlar kitob va qo'lyozmalarga lim-lim to'la edi. Ala qushchi beladagi 2 belbog' oltin va javohirlarni o'rtadagi kursiga shaq etkazib tashladi-da, qo'liga shamni olib, javonlarni bitta-bitta ko'zdan kechirib chiqdi. Mana, o'ng tomonda sadafdek terilgan 3 qator qora charm jildlik og'ir qalin kitoblar. Bu kitoblar olis Qohiradan keltirilgan. Sohibqiron Amir Temur Qo'rag'oniy Sulton Boyazid Yildirimga qarshi yurish qilganida o'sha tomonlardan olib kelgan. Lekin ular hanuzgacha yaxshi mutolaa etilib, sharh qilinmagan. Ustoz Mirzo Ulug'bek osoyishta davrni kutar, Misriyai Qohiradan, Bag'dod va Damashq madrasalaridan fozillarni chaqirtirib, bu kitob va nodir qo'lyozmalarning mag'zini chaqtirish, ularni sharh ettirish niyatida edi. Uzoq Misrdan keltirilgan bu qo'lyozmalar yonidagi javonlarga Bag'doddan Hikmat xazinasi deb atalmish Xizonat ul Hikmatdan olib kelingan kitob va qo'lyozmalar terilgan. Ularning ko'k qizil, yashil saxtiyon jildlaridagi tilla suvi yuritilgan guldor bezaklar sham shulasida nafis ziyo sochib tovlanadi. Undan nariroqdagi raxlariga hayvon va qushlarning suratlari o'yilgan naqshinkor javonlarga Chin va Hindistondan keltirilgan noyob kitoblar terilgan bo'lib, ularning har biri ko'k va sarg'ish ipak matolarga o'ralgan. Bundan 5-6 yil muqaddam Shohruh Mirzo vafotidan oldin ustod Hindiston bilan Chindan tilla evaziga 2 katta allomani chaqirtirib olgan edi. Hind fozili ko'p o'tmay foniy dunyoni tark etdi. U hatto hind munajjimlari yaratgan mashhur Sidhaitaning tarjimasini ham nihoyasiga yetkaza olmadi. Chin mochindan kelgan gapdon ko'sa alloma esa Ulug'bek madrasasida bir necha yil fors va turkiy tillarni o'rgandi. Arabchadan tahsil oldi. Nihoyat turkiy tilda bidir-bidir qilib so'zlaydigan ham bo'ldi. So'ngra Chindan keltirilgan bir qancha kitoblarni forsiy va turkiyga tarjima qildi, lekin u ham ishni nihoyasiga yetkaza olmadi. Ilmni sog'indim deb Chinga otlangan savdo karvoni bilan o'z yurtiga jo'nab ketdi. Undan qadimiy Chin mochin munajjimlarining forsiyga tarjima qilingan 3 jild kitobi qoldi. Xonaning to'ridagi chetlariga tilla tasmalar qoqilgan javonlarni Movarounnahr fozillarining kitoblari yu nodir qo'lyozmalari egallagan. Bu kitoblar va qo'lyozmalarning har biri alohida ishlov berilgan yashil va feruzarang charm bilan jildlangan.
Har bir jildga muallifning muborak ismi shariflari zarxal harflar bilan bitilganki, mana hozir shamning hazin shulasida go'yo so'nmas yulduzlarday yaltirab turibdi. Ana, eng tepada Abu Abdulla Muhammad ibn Muso Xorazmiyning 6 jildlik tabarruk asarlari qator turibdi. Rivoyatlarga qaraganda, bu kitoblarning 3 jildini allomalar sarboni Mavlona al-Xorazmiy hazratlari o'z muborak qo'llari bilan bitgan. Ular go'zal Bag'doddan, mashhur Baytul Hikmadan olib kelingan. Uning yonida Jomiyul Ulum atalmish Abu Ali ibn Sino hazratlarining tibbiyot masallariga oid 20 jildlik Kitob ush-shifosi va yana kamida 10 jildlik Kitob un-najot asarlari va nihoyat 3 jildlik she'riy asarlari terilgan. Ularning yonida Mavlona al-Farobiyning 16 jildlik donishmandlik majmualari, Fozillar fozili jannatmakon Abu Rayhon Beruniy hazratlarining hammasi Qizil Saxtiyon jildlik kitoblari oltinday jilolanib, yarqirab turibdi. Thank you.